Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'dan tilini tiyiş barasında hem köp hadisler vardı bugün, onlardan birini örgendik hemen. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir. Kim biledi? Ha? Fel yekul hayran evl yasmud. Ne dedi yani? Yo, tolu gayetiler de. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir. Yo, ya yaxshi gap gapirsin yoki jim tursin. Ha? Ana Rasul Akram alayhissalatu vasallam bizga yo'l ko'rsatyaptilarki, yo yaxshi gap gapirsin yoki jim tursin. Ma nadimtu min as-sukuti marratan walakin nadimtu min al-kalami mirara. Shoir ni she'ri. Men sukutdan hech afsus qilmadim, ammo gapirib ko'p afsus qildim. Nafaqat din diyonat, oilaviy munosabatlar, do'stlar munosabati, ota-ona bilan bo'lgan munosabat, farzandingiz bilan bo'lgan munosabat, hammasida e'tiborga oling. O'ylanib gapirsangiz, gapiradigan bo'lsangiz, juda ko'p muammoni oldini olasiz. O'ylamasdan og'ziga kelganini gapirasizda, endi suyaksiz til, oqida ko'kida gapirib qo'yibman achchig'imda deysiz. Nadomat qilasiz. Lekin shu gapiraymikin, gapirmaymikin deb o'ylanib turib, gohida qolib ketasiz. Shu foyda bo'ladi. Lekin bu degani hech gapirish zarur paytda ham gapirmaslik kerak degani emas. Chunki bir forsiy bayt bor edi, hozir jumlalari ismi kelmayapti. Mazmuni shuki, oqilni, insonning aqli borligini belgisi u gapiradi, gapirish lozim bo'lgan paytda gapiradi, gapirmaslik lozim bo'lgan paytda gapirmaydi, sukut qiladi. Insonning aqli donishligini, aqli donishini siz qayerdan bilasiz? Nazorat qilib bir tekshiring. Gapirish kerak bo'lgan paytda gapirmasa, u ham nuqson. Misol uchun ba'zi odamlar bor. Mana hayotdan misol keltiramiz. Men hech narsa qilganim yo'q, hech narsa deganim yo'q deydi. O'shandan janjal chiqadi. Bormi shunaqa? Bor. Misol uchun bir kelin kuyov keldi. Kuyov aytayaptiki, onam bilan xotinim o'rtasida ko'p nizo chiqadi. Nima qilaylik deydi. Nima gap kelindan so'radim. Nima talab qiladi qaynonasidan desam, shu menga yaxshi gapiring, hurmat bilan murojaat qiling deganga o'xshagan gaplarni aytar ekan. Masalan, oyijon ding, buyijon ding deydi-ku. A ding? Hali aytaveramanmi deydi. Demak, gohida shirin so'z aytish kerak bo'lgan paytda ota-onaga, farzandga, do'stga shirin so'z kerak bo'lgan paytda aytmaslik bu ham nuqson. Unda sukut maqtalmaydi. Bir botil ishni ko'rib turibsiz, aytish kerak, haqni yetkazishingiz kerak. Shuni taqozo qilib turibdi, shunga ilm bor, vaziyat ko'taradi. Sukut qilish u gunoh bo'ladi. Shuning uchun Rasul Akram alayhissalatu vasallam kim tili bilan munkarni qaytara olsa qaytarsin deganlar. U vaqtda sukut tushmaydi. Lekin aksar holat sukut lozim bo'ladi. Shuning uchun buni qoidasi shuki, siz sukutni o'zingizga shior qilib olasiz. Zarur bo'lganda, kerak bo'lganda, foydali bo'lganda tilni ishga solasiz. Shuning uchun sahobalar Rasul Akram alayhissalatu vasallamni ta'riflaganda aytishardiki, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam faqat savob uchun gapirardilar. Qarang. Rasululloh savobli so'z bo'lsa gapirar ekanlar. O'sha so'zda savob bo'lmasa gapirmas ekanlar. Nimaga desa, qarang, nomay amollardagi yozilgan daftarni ko'tarsa hamma savobli gap bo'ladi. Farishta yozgan gap faqat chap tomon ishlamagan. Faqat o'n tomon farishta ishlaydi. Rasul akam alayhissalom ma'sum bo'lganlar. Lekin siz bilan bizga o'rgatganlarki, nafaqat muboh. Biz muboh gaplarni bemalol gapiramiz. Muboh gapimiz bizga eng savobli gapimiz bo'lib qoladi gohida. To'g'rimi? G'iybatdan holi bo'lsa, yolg'ondan holi bo'lsa, birovga ozordan holi gap bo'lsa, bizga eng yaxshi gapimiz mana shu bo'lib qoladi. Lekin Rasul akam alayhissalom bundan qanoat hosil qilmas ekanlar.
günah emas, g'ibat emas, ayb emas. O'sha gapni ham o'zlariga ep ko'rmas ekanlarda, savobi bo'lsa gapirar ekanlar. Chunki payg'ambar sollallohu alayhi vasallam afzalliyatni qilishlari lozim bo'lgan o'z asli. Mana shu haqiqatni ham bilib qo'yishimiz kerak. Hozir Mavlud oyida mana suhbatlarni eshityapmiz. Rasul akram alayhissalotu vasallamning hayotlari muhtaram azizlar, eng afzal hayot. Chunki payg'ambar alayhissalomga gunohni qilish qo'ying. Ikkita ishdan afzalmasini qilish ham durust bo'lmagan. Qur'on Karimda 13 ta joyda Rasulullohga tanbih berilgan. Tanbihlar kelgan. Bittasi eng mashhur qaysi? Abasa ibn Umm Maktum roziyallohu anhuga tegishli hodisa. Rasululloh alayhissalotu vasallam gunoh ish qilmaganlar shu yerda. Tanbih eshitadigan. Nimaga deng? O'z mana sizlarga o'xshab odamlar eshitib o'tirgan bo'lsa, bo'liman Makkaning zodagonlar yig'ilgan edi. Ularni bir joyga yig'ib, ularga bir gap eshitirishga Rasululloh alayhissalom qachonda bir intiqidilar. Shularga dinni tushuntiraman deb gapirib tursalar, Abdulloh ibn Umm Maktum roziyallohu anhu ko'zi ojizku ko'rmagan. Uzoqdan baqirib savol berib kelgan. Rasululloh alayhissalotu vasallamga yoqmagan. U zot alayhissalotu vasallamdan yoqmasligi alohida masala. U zot alayhissalotu vasallamga yoqmaganligining sababi shuki, mana ularga yetkazmoqchi bo'lib turganim da'vatga putur yetamikin deb tashvish qilganlar. Nimaga? O'zi bu zodagonlar mana bu qul yalang oyoqlarni atrofingdan hayda, biz bular bilan birga yurishga or qilamiz. Bularni yo'qasang, keyin biz seni atrofingda jamlansak bo'ladi, deyishardi. Oldingi qavmlarga o'xshab. Ikkinchidan bular olibdaku, bizda ham o'shaqa olibta boylar bo'ladi. Sal narsaga bunini jiyirib, peri tutib qoladi. Bular olibtalar bo'lganda zodagonlar. Bularga ana shunaqa hodisa bo'lib yetkazilayotgan da'vatga putur yetmasin degan tashvish. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning tashvishlari shaxsiy bo'lmagan. Abdulloh ibn Umm Maktumdan norozi bo'lishlari ham shaxsiy bo'lmagan, din uchun bo'lgan. Lekin bu ham joiz, bu ishlar nojoiz bo'lmagan, joiz bo'lgan. Din uchun bo'lgan. Ammo undan afzali shu ekanki, Abasada oyatda keladi. Bunaqa haligi o'zi xohlamagan odamlarga eshitirish emas, xohlaganlarga dinni o'rgatish afzal ekan. Mana shu afzaliyatni Rasululloh akram alayhissalotu vasallam ijtihodda afzalmasini tanlab qo'yganlar. Alloh esa afzalini tanlashga buyurib tanbih bergan. Rasululloh akram alayhissalotu vasallam afzalini qilishlari kerak edi. Yana boshqa tanbihlarda ham xuddi mana shu holat bor. Bu borada alohida bir kitob bor, Itabur Rasul degan. Rasulullohga tanbihlar to'plami. O'shining muallifi muqaddimani nihoyatda chiroyli yozib, mana shu izohlarni kuchli dalillar bilan quvvatlab keltirgan. Ana payg'ambar rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ana shunaqa afzal ishlardan iborat bo'lgan. Shuning uchun Rasululloh alayhissalotu vasallamning sunnatlarini sevish kerak. O'zot qilgan ishlar ne yomon ko'rish mumkin emas. Qalbingizda g'illig'ash bo'lishi mumkin emas. Va ichingizdagi xohishingiz ham Rasululloh akram alayhissalomni sunnatlariga tobe bo'lmaguncha o'shuncha mu'min bo'la olmaysiz. Nega? Bu degani odamlarni nima qilishmasmi, tobelikka juda haddan oshib borishmasmi desa, yo'q. Sababi shuki, u zotning hayotlari Allohning tanlovi u. Unga insonning aqli to'liq yetmaydi. Allohning tanlovi, Alloh o'zi u kishini ma'sum qilib qo'ygan, hatto afzalliyatni tutmasalar tanbih bergan. Undan ortiq hayotga hayot bo'lishi mumkinmi? Yo'q. Endi shunga rozi bo'lmasa qanaqa bo'ladi? Ayb o'zingizda bo'ladi. Uni sunnatdan ayb qidirmaysiz. Aybni o'zingizdan, tushunchangizdan qidirasiz. Nafsingizdan qidirasiz, qalbingizdan qidirasiz. Sunnatdan qidirmaysiz. Mana shu demak Rasululloh akram alayhissalotu vasallamga bo'ladigan munosabatlarda odoblardan biri hisoblanadi. Balki vojiblardan biri. Xullas payg'ambar alayhissalotu vasallamning ana o'shanday yuqori avlo ishlaridan biri u zot savob bo'lmagan amalni gapirmas ekanlar. Savob bo'lmagan so'zni gapirmas ekanlar. Imom G'azzoliy aytadilar.
Agar kişi til ofatlarini taammul qilib tafakkur qilsa, shunga amin bo'ladiki, tiliga erk bergan odam hech qachon salomat bo'lmaydi. Mana shunda u payg'ambar alayhisolatu vasallamning kim jim tursa najot topibdi degan gaplarini o'shanda tushunib yetadi dedilar. Chunki mana shu til ofatlarining hammasi insonni halokatga olib boradi. Uni boshini bir ko'chaga olib kiradi. Biz mana shu behuda gaplarga ko'p berilganimizdanchi shu so'zni ma'no mazmunini ham zavqini ham yo'qotib qo'yganmiz. Ba'zi bir odamlar shu behada gaplarga kuladigan bo'lib qoyadi. O'z behayo bo'ladi. Nimaga desa shu so'z borasida nima mezonimiz buzilgandan. Aslida uyatish kerak. Keyin til borasida biz ko'rishimiz kerak bo'lgan choralardan biri Rasul akam alayhisolatu vasallam aytganlar: "Tiling zikrdan qurimasin. Tilni foydali narsa bilan band qilish kerak. Gapirmasa inson tura olmaydi-ku, gapirgisi kelaveradi. Foydali narsani gapirish kerak. Mana shu o'rinda bitta talib ilmlarga, ilm hammamiz ilm talabimiz, talib ilmlarga bitta zo'r men tavsiyani aytmoqchiman. Qur'on o'qiyotgan paytda, ilm o'qiyotgan paytda eng ko'p chalg'itadigan narsa nima desa gap. Siz yodlayapsiz, bir betni yodlaysiz, men Qur'on yodlayotganlar aytadiki, yodlayapman-u jamlanmayapman deydi. Yodlayapman-u esimda turmay qolyapti deydi. E'tibor beringda, yodlash qiyin bo'lyapti deydi. Orada gapirgan bo'ladi yoki telefonga qaragan bo'ladi. Shunda ham sukut foyda qiladi. Endi agar ilm toliblari sukutni lozim tutib, o'ziga sukutni mahkam tutib, ilm olaversa, ilm olaversa, ichi ilmga to'lgandan keyin endi tilini ochsa, og'zini ochsa, endi gapirsa, endi erk bersa bo'ladi. Endi og'zidan chiqqan ilm bo'ladi. Endi ilm bo'lmagan gapdan qanoat hosil qilmaydigan bo'ladi. Chunki ilmga qalbi ilmni zavqini bilib qolgandan keyin behuda gaplar majmaya, bachkana bo'lib, uni tabi ham ko'tarmay qoladi. Rasul akam alayhisolatu vasallam faqat savob gapni gapiradigan bo'lishlari ham uzoqning darajalaridan u. Siz bilan biz ham ilm bilan, zikr bilan, foydali narsa bilan tilni mashg'ul qilib borsak, behuda gaplarni o'zingizga ep ko'rmay qo'yasiz, behuda gaplar, g'ibat gaplar sizga malol keladigan bo'lib qoladi. Mana shu hadisni boshidagi gapga bog'lanadi. Va innahu la yasirun liman yassarahu Allahu ta'ala alayh. Kim Alloh unga oson qilib qo'ysa, jannat yo'li unga oson. Ana mana shu narsani ham unutmaslik kerak. Gohida mana ba'zi bir ulamolarni majlislarida bo'lamiz. Ustozlar huzurida. Haqiqatan behuda gap umuman bo'lmaydi. Yo ilmiy bahs bo'ladi, yo bir foyda eshitasiz. Xullas behuda gapga vaqt bo'lmaydi, o'rin bo'lmaydi, birov gapirsa o'tmaydi ham. Chunki hech kim uni gapiga mazza qilmaydi. Bo'ldi, to'xtab qoladi. Endi ba'zi bir majlislarda bo'lib qolamiz ba'zi odamlar bilan. Valah-valah gap, behuda gap, zerikib ketasiz. Keyin iloji yo'q telefonga qarab bir kitob o'qiyasiz, ba'zi odamlarni g'ash kelib qolishi mumkin. Bugun bitta otaxon domla ko'p telefonga qarayapsiz deb qoldi bir marosimda. Men aytdimki, men kitob o'qiyapman. Chunki ularda haligi ba'zi bir gaplari o'zlariga yaxshi mazmunlidir, lekin bizga masalan nima qanoat hosil qilmay qolishimiz mumkin. Kitob o'qib, ilm o'qib yursangiz, borib-borib inson behuda gapdan tiyiladigan bo'lasiz. Nima demoqchimiz? Tilni tiyishni eng bitta zo'r choralardan biri ilm bilan band bo'lish, ilm o'qish. Ilm o'qib, foydali gaplar, hikmatli gaplar bilan siz o'zingizni qalbingizni sug'orib, mana shunga tabiatingizni sekin-sekin olib chiqsangiz, siz bilan biz ham behuda gapga quloq solmaydigan, behuda gapdan malollanadigan bo'lib qolamiz ekan va mana shu siz bilan bizdan talab qilingan narsa ekan. Rasul akam alayhisolatu vasallam yo yaxshi gap gapirsin yoki tek tursin deganlarda ham shuni nazarda tutganlar. Borib-borib faqat yaxshi gap gapiradigan,
yaxshi gapdan qanoat hosil qiladigan, yaxshi gapga ko'nikadigan bo'lib qolasiz, yaxshi gapga quloq soladigan bo'lib qolasiz ekan.